Aziz yurttaşlar, payvandlash bo'yicha mutaxassislar zudlik bilan kerakmi? Shirit men ilovasidan foydalaning. Butun mamlakat bo'ylab payvandchilarning katta bazasi to'plangan. Xodimlarning so'rovnomalari va sharhlari bilan qulay dastur muammoni bir necha daqiqada hal qilishga yordam beradi. Dasturni yuklab olish uchun silkani opisaniya va kommentariyadan olishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Xabar 24 kanaliga xush kelibsiz. Bugun dasturimizda Isroil G'azoga tarixda hech qachon bo'lmagan eng kuchli hujumni boshladi. Isroilga hujum AQSh gegemoniyasiga barham berdi. Bloomberg. Rossiya Yaqin Sharqda mojaro qo'zg'atishdan manfaatdor. Zelenskiy. Hamas asirlarni AQSh qamoqxonalarida saqlanayotgan falastinliklarga almashtirmoqchi. Endi esa batafsil. Isroil G'azoga tarixda hech qachon bo'lmagan eng kuchli hujumni boshladi. Ayni damda biz ilgari hech qachon bo'lmagan katta hujumga o'tmoqdamiz. Ular urushni xohlashdi. Urush bo'ladi, dedi bosh vazir Netanyahu. Rossiya Yaqin Sharqda mojaro qo'zg'atishdan manfaatdor. Zelenskiy. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Rossiyaning Yaqin Sharqda mojaro qo'zg'atishdan bevosita manfaatdor ekanini aytdi. Bu haqda u 9-oktyabr kuni e'lon qilingan murojaatida so'z ochdi. Zelenskiyning aytishicha, u Ukraina razvedka xizmatlari rahbarlari va diplomatlari bilan Hamasning Isroilga hujumi tufayli Yaqin Sharqdagi yangi keskinlashuv bo'yicha uchrashuv o'tkazgan. Rossiyaning Yaqin Sharqda urushni qo'zg'atishdan manfaatdor ekani aniq. Yangi urush og'riq va azobning yangi manbai bo'lib, dunyo birdamligini zaiflashtirdi. Bu esa Rossiyaga Yevropadagi erkinlikni yo'q qilishga qo'l kelishi mumkin, degan Zelenskiy. Uning da'vo qilishicha, rus targ'ibotchilari maqtanmoqda. Rossiyaning eronlik do'stlari esa terrorchilarga ochiqchasiga yordam beryapti. Bularning barchasi hozirda dunyo sezayotganidan ham kattaroq xavfdir. O'tmishdagi jahon urushlari aynan mahalliy tajovuzlar tufayli avj olgan. Biz bu tahdidga qanday qarshi turishni bilamiz. Javob choralarini tayyorlayapmiz. Eng muhimi, biz dunyo tinchligini himoya qilamiz, deya qo'shimcha qilgan Zelenskiy. Isroilga hujum AQSh gegemoniyasiga barham berdi. Bloomberg. Hamasning Isroilga hujumi AQSh gegemonligiga barham berilganining dalolatidir. Bu haqda Bloomberg sharhlovchisi Hel Brands yozmoqda. Jurnalistning fikricha, Isroildagi mojaroning taranglashuvi global xavfsizlik inqirozi kuchayib borayotganining alomatlaridan biridir. Brandsning eslatishicha, bir necha hafta oldin AQSh milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi Jek Sullivan mintaqada so'nggi 20 yil ichida kuzatilmagan tinchlik haqida gapirgan edi. Brands shuningdek AQSh va uning ittifoqchilari hal qiluvchi ustunlikka ega bo'lgan Pax Americana davri tugayotganini bildirgan. Bungacha Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov AQShning Falastin va Isroil o'rtasidagi mojaroni hal qilish bo'yicha vositachilik sa'y-harakatlarini monopollashtirishga urinish deb atagan edi. AQSh vakillar palatasining sobiq spikeri Kevin McCarthy ham Hamasning bostirib kirishini Washington uchun ham muvaffaqiyatsizlik degan. Uning fikricha Qo'shma Shtatlar hujumda ishtirok etishi mumkin bo'lgan Eronga bosimni maksimallashtirishi kerak. Avvalroq Checheniston rahbari Ramzan Qodirov Falastinga o'z bo'linmalarini yuborishga tayyor ekanini aytgandi. Hamas asirlarni AQSh qamoqxonalarida saqlanayotgan falastinliklarga almashtirmoqchi. Hamas asirga olingan isroilliklardan AQSh va Isroil qamoqxonalarida saqlanayotgan falastinliklarni ozod qilish bo'yicha muzokaralarda foydalanishni rejalashtirmoqda. Bu haqda Associated agentligi xabar berdi. Amerikada Hamasni moliyalashtirishda ayblanib hibsga olingan falastinliklar bor. Biz ularning ozod etilishini so'raymiz, degan Hamas vakili Ali Bar Raki agentlik bilan suhbatda. Uning qo'shimcha qilishicha, Hamas Isroilda qamoqqa olingan barcha arablarni ozod qilishga intiladi. Shuningdek, Ali Baraki Hamas mojaro rivojlanishi uchun barcha ssenariylarga, jumladan urush uzoq davom etishiga tayyor ekanini aytgan. 2014-yilda G'azodagi vaziyat keskinlashganidan so'ng Hamasning o'zi jangchilarni tayyorladi va o'z raketalarini ishlab chiqardi, deya ma'lumot bergan u. Shuningdek, Hamasning keng ko'lamli
raqamli hujumi Isroil hukumatining Quddus markazidagi Al-Aqso masjidiga qarshi harakatlari va Isroil qo'lida ushlab turilgan Falastin mahbuslariga bosim kuchayishi bilan bog'liq. Reuters esa Hamas va Isroil o'rtasida bu borada Qatar vositachilik qilayotganini yozmoqda. Unga ko'ra, Isroil hududidan olib ketgan 36 nafar ayol va bolalar evaziga qamoqda o'tirgan bir qancha ayolni almashtirish bo'yicha muzokaralar olib borishga harakat qilmoqda. Reuters manbalarining ta'kidlashicha, muzokaralar ijobiy ketmoqda, biroq hozircha muvaffaqiyat belgilari yo'q. Biz Falastinni qo'llab-quvvatlaymiz. Qodirov aloqaga chiqib, Falastinni qo'llab-quvvatlashi va G'azo sektoriga chechen tinchlikparvar kuchlarini yuborishga tayyorligini ma'lum qildi.